Hop, aksiga tayyor masala, 4D lazerni urvin, 55-50 dollar sotilgan. Ko'pchilik muammo qilardi, lazerni batareyasi unaqa emas, bunaqa emas. Zo'rlar ham olib kelib qo'ygan bo'lsa, bir ko'ringlar. Eng arzonchi modeli 39 dollar, so'mda 495 mingga aylanyapti. Komplektida 2 ta batareyasi bor, indikatorlari bilan birga. Mana bu oyog'i ham komplektida mavjud. Mana ko'rishingiz mumkin, mana qaranglar. O'vanda mana urilgan turibdi. Ko'rinmayaptimi, yo'qmi? Mana o'vanda strelkasi X urib beryapti. 360 gradusga urib beradi bu apparatimizni. Misol uchun dalnesti bizga yetmayapti yoki bo'lmasam akkumulyator yetmayapti deydigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, 57 dollarga mana mana bunisi bor. Hozir buni ham ochib ko'rsataman. 52 dollarga bu modeli bor. Xullas 3 xil lazerni urib-indan sizlar bilan ko'ramiz. Keysi mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Korobkada xullas sizlarni qo'lingizga mana shunaqa ko'rinishda yetib boradi. 1.3 metrli oyog'i va mana mana bu ikkalasi narxi 39 dollar. Mana oyog'ini ko'rishingiz mumkin qanaqa darajada ishlayapti. Endi sizlarga mana bu qimmatroq modellarni ham bitta-bitta ochib ko'rsataman, o'zingizlar ko'rib baho beraverasizlar. Bizda bilasizlar, pichoq ham topilmaydi. O'zi sapojnik bez sapaga deb aytilgan. Bekorga emas bu gap. Xo'p, ochamiz mana, o'zingizlar ko'ringlar. Bunisi eng qimmat modeli 57 dollar ekan. Nimasi 57 dollar deysizlar mumkin? Albatta, ko'pchilik batareykasidan ozgina qiynalyapti, shuning uchun yaxshiroq batareyka bilan olib kelib qo'yganmiz. Batareykaning mushniligiga e'tibor beringlar. 57 dollarga arziydimi yo'qmi? Qaranglar, batareyka zaryadligi boshqacha ekan. Vau. Va birinchi marta o'zim ham ochib ko'ryapman. Mana mana bunaqa zaryad olar ekan. Zo'ru, kak telefon bo'yasibdi. Buni oyoqlariga e'tibor beringlar, qanaqa darajada ishlangan. Mana bunaqa qilib kak iPhone ochgandagi ochasizlar-da emotsiyani zo'rini mana mana bunaqa bileklar bilan qo'yib qo'ygan. Beautynik. Buni kichkina oyoqchasiga e'tibor beringlar, qanaqa darajada ishlangan. Juda ham sifatli ishlangan. Mana bu bilan farqini o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Nima uchun arzon, nima uchun qimmat deysizlar mumkin? Mana bundan oddiyroq ishlangan, bundan mukammalroq ishlangan. To'g'ri, narx qimmatroq, lekin sifati ham bor shunga yarasha. Pulti bilan pultini farqini ko'ringlar. Distansionni pulti bor, mabodo qo'lingizda band bo'ladigan bo'lsa yoki tepada obyekt tepasi ishlatayotgan bo'lsangiz, mana mana bu pultda sizlarga yordam beradi. Hamma narsasi komplektda bor. Achkisi ham bor ekan. Bunda ham achki bor ekan. Voy, mana bunisini qaranglar. Bu bilan bunikini farqini ko'ringlar, qanaqa darajada. Mana ko'rasizlar. Bekorga qimmat emas. Xo'p, endi bunda ham komplektda 2 ta batareyka bor ekan, qaranglar. 1 2 mana zaryadniklari bilan mana mana bu komplekt sizlarga xuddi oyog'i bir xil bo'ladi hammasiniki. Mana bunaqa oyoq qo'shib beriladi, 1.3 metrli. Endi sizlar bilan ozgina arzonroq modelni ko'ramiz. 5 dollar arzon bo'libdi. Mana mana bunisini ham bir ko'ringlar. Balki bunisi yoqib qoladi. Sonlari chegaralangan, ulgurdi. Yana test tugab qolsa, ertangidan kelib oka nega tugab qoldi demaysizlar. Kelib olib ketish kerak. Bunaqa narxlar manimcha 495 mingga lazerni urving. Mana ko'rishingiz mumkin. Oyoqlari bilan birga komplektida mana. Bunda anaqa yo'q ekan indikator, manimcha tabloli bu. Ha, aytaman, tablosi mana o'zida joylashtirilgan. O'shaning uchun ham qimmatroqga chiqyapti. Mana. Oyog'i taxminan da bir xil ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, mana. Buni lazer o'tkirroqmi deymanda? Mana. O'tdi, ko'rinmayaptimi? Mana. Ko'rinmayaptimi? Mana. O'g'lan antga tushdi. Ko'rdim. Sabr, ko'rinmayaptimi? Yo'q, lekin. Bunda ko'rinmayapti. Yaqinlashtirish kerak-da. Xullas sifati yaxshisi 52 dollar. Pultlar o'zgargan. Uje bunda bekorga qimmat emas. Mana batareykalarni uzoqga yetishi ham shu uchun mana mashinadan narsa. Hamma ko'pchilik batareykasini oladi, mana batareykasi yaxshiroq, batareykasi oddiyroq variant. Kimga qanaqa? Kim hammani imkoniyati har xil, shu uchun do'konimizga kelsangiz 7-8 millionlik variant ham bor original. 3 xil sizlarga hozir lazerni urving ko'rsatdim. Komplektida mana nimalar borligini ko'rib turibsizlar. Hammasini komplektida 2 tadan batareykasi va mana bu oyoq qo'shib beriladi. Hammasiga oyoq qo'shib beriladi. 1.3 metrli oyog'i bilan. Endi ikkinchi aksiyamiz, mana mana bitta ko'rishingiz mumkin. Bizaga hozir bitta pichoq kerak edi. Shu pichoq olamiz. Mana. Tarsovka narxi necha pul edi buni? 69 dollarmidi? 69 dollarga tarsovka beramiz. Eng arzoni manimcha shu bo'lsa kerak hozir bozor sharoitida. Hozir bozorga borib suvda yurishingiz shart emas, u hamma narsa uje mana ochilmayapti, lekin bitta pichoq beringchi. Ha, bo'ldi, ochildi. Mana bunaqa teri chiroyli qilib qo'yganmiz. Ko'rgan bo'lsanglar. Mana, mana shunaqa upakovkada chiqadi. Komplektida nimalar bor deysizlar? Mana mana bitta o'zini qopchasi. Bular o'zining aksessuarlari hammasi.
mana apparatni o'zi. Menimcha buni tekshirib ko'rish shart emas, любой taxtani kesib bera olasiz. Diskini razmerini ko'ramiz hozir sizlar bilan va shu bilan videomizni yakunlaymiz. Mana ko'ringlar. Так, diskning razmeri 255 talik disk turibdi. Vati 1500 watt. Beauty'ni yaxshi ketayotgan tarsovkalaridan. Bu temir kesib bo'lmaydi, faqat taxta uchun ishlatsanglar bo'ladi. Bu professional emas, uy sharoitida olib qo'ysanglar, mana shunday emas, mana shunday yetadi. Professional ham lekin olib ketishyapti. Professionallar endi qimmatroq yuradi. Rolfdan bor, bilsanglar, $220 tushgan, $270 edi. Anda turibdi 305 talik diski bilan. Bu katta bo'ladi, i relisli bo'ladi. Buni oldingi lentalarda bemalol ko'rib chiqsanglar bo'ladi, ularni ham qo'yganmiz, undan ham bor. Lekin mana lazerlar naqd shikalat chiqqan, ulgurib qolinglar. Mana borni ko'rsatamiz. Ulgurgan ulgurdi. Lazerni urganlarni ko'pchilik so'rayotdi. Aynan Beautydan so'rayotganligi uchun videoni chiqardim. Cho'zilib ketsa ham rozi bo'lasizlar. Ajratgan vaqtingizga, e'tiboringizga rozi bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bunaqa aksiyalarni o'tkazib yubormaslik uchun bitta like dan va kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.